shunaqa bir mayda odamlar borda ro'zg'origa ovqatiga qozonigacha aralashib kiradigan erkak kishi sal yuqoriroq turishi kerak ro'zg'orni nima qiladi nima qo'yadi albatta bir oz erkinlikni ayolga ham berish kerak uyda bir uh, harbiy holatni yuzaga keltirish kerak emas bag'ri kenglik bo'lishi kerak ko'chada ishda işte, korxonada o'zimizni talabimizni siyosatimizni qo'llasakda qattiq qo'lligimizni lekin oilada bag'ri keng bo'lishi kerak yumshoq fe'lli bo'lishi kerak payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hattoki o'z uz kiyimlariga o'zlari yomoq yamaganlari keltiriladi echki soqqanlar onalarimizga qo'shilib ro'zg'or ishlariga yordam berganlar uyni tozalashda uyni supurganlar vaholanki bu ayol zotini qiladigan ishlar arzimagan narsadan janjal chiqarish bu erkak kishiga yarashmaydigan ish